Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Salom alaykum. Jo'ramga birinchi martada. Kir. Ketding. Kir qani. O'tiraverasan shu yerda. Hay, yaxshi joy-ku, свет cha ham yorug'gina. Va bu yoqqa o'tir. Bu yerda televizor ham bor ekan, ha, bu televizorga unaqa qilib video qo'yib, bu yoqqa, ha, limonad ichib turasiz. San bilan kino ko'ramiz hozir. Qanaqa kino? Ucuz kino. Ko'rqansizlarmi? Apa, Yotaverasan. qo'ying, ikkinchi oyog'im bilan yomon tepaman, apa, qo'ying, mani badom qilmang, apa, apa. 4 soat ketdiki, bu nima qildi bu buncha? O, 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 birinchi marta deb 4 soat ketdiki, professionalsiz, ha? Men kinoni birinchi seriyasida uxlab qo'lga olib ketibni. Ha, bu safar uxlamayman. Ketdikmi?